Bu voqea Rossiyaning kichkinagina shaharlaridan birida bo'lib o'tgan. 12 yoshli qizni zo'rlagan kishini qizaloqning otasi sud zalining o'zidayoq chavaqlab tashladi. Qizaloqning otasini bunday yo'l tutishiga, uning qizini zo'rlab nomusiga tekkan kishiga bor yo'g'i 2 yil qamoq jazosi berilgani sabab bo'ldi. Sud zalidagi sudya jinoyatchiga 2 yil qamoq jazosi deb hukm chiqarganidan so'ng, qizaloqning otasi o'rnidan turdi va qo'lda yasalgan pichoqlarini cho'ntagidan chiqarib, jinoyatchiga qarata ota boshladi. Birinchi otilgan pichoq jinoyatchining qorniga tegdi, ikkinchi pichoq esa yuragiga. Soqchilar yugurib yetib kelgunlaricha, qizaloqning otasi uchinchi pichoqni ham otishga ulgurdi. Jinoyatchi sud zalining o'zidayoq jon taslim qildi. Qizaloqning otasi esa hech qanday qarshiliklarsiz o'zini politsiyaga topshirdi. Qizaloqning otasidan nega bunday qilganligini so'rashganida esa u shunday ta'rif berdi. Siz bir toza va pok gulni bor mehringizni berib parvarish qilsangiz-u, kimdir uni iflos oyoqlari bilan bosib yakson qilib tashlasa va unga bor yo'g'i 2 yil qamoq jazosi berilsa, men mana shunga chiday olmadim.